Nima deyapsiz uni shuni? Любой ni tanlab oling. Qancha bo'ldi? 8 million ekan. 8 million 700. Omad. Hazillashyapsiz shekilli. Hayit kuni ham ishlayapsiz. Еще раз посчитаем. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Nega? 30. Ushlab turing. 30, еще 2, это 10 что ли, да? 3, 4, 5, Buni 6, съёмка 7, qilyapti deyapman. Mana. Rahmat. Rozi bo'ling. Baraka 8 million. topinglar. Bitta duo qilib bering. Ko'p yashanglar. Ha, bitta duo. Allohim rozi Ha, bo'lsin. rahmat. Doim yo'linglar bersin, doimo baraka topinglar. Amin. Sog' bo'ling. Tutganinglarga baraka bersin. Rahmat, sog' bo'ling, bayramlaringiz bilan. Zo'r. Сыграй, скажи сам. Rozi bo'lsin. Rahmat. Alloh rozi bo'lsin iloyim sizlardan. Rahmat. Rahmat. Otaga aytdimda, sen bora kelmabsanda desam, ha dedida. Keling, bitta ko'ring. Hani omad, bismillah rohmanir rohim. Ay, marhamat. Ay, молодец. 5 million. Aka, u odam yutdi, siz xursand bo'ldingizda. Qarang, qanaqa omad. Qaytib kelyapmiz, sizlar chiqdingiz oldimizdan. Alloh rozi bo'lsin iloyim sizlardan. Rahmat. Ota-onangiz umri uzoq bo'lsin. Rahmat. Chunki sizga Mana sizga. Hayitlik. Hayitli bo'lsin, bayramlaringiz bilan. iloyim. Alloh o'zi yetkazsin sizga. Alloh rozi bo'lsin, avvalambor shunchalik misol mana shu narsani trendga olib Rahmat, chiqyapsizlar. rahmat. Alloh taolo umrlaringni uzoq qilsin, ota-onalaringni umrlarini Rahmat, uzoq qilsin. rahmat. Nimaki o'ylagan niyatlaring bo'lsa, Alloh o'zi yetkazsin. Alloh taolo baytiga chaqirsin. Amin. Sog' salomat bo'linglar, Rahmat sizga sizga. omad bor ekan. Qarang, qanaqa Xudo yetkazsin sizlarga. Mayli. Rahmat, rahmat. Xudo sizni sevadi ekan, aka. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Rahmat. Ты видел, жена его Да, он вон там стоял. Порадовался за Не, мы другого просто человека. развернулись, Савр, других думали найдем, смотрим. Значит, это, Это его деньги. Его деньги были. Это были его деньги. Ну все, сегодня порадовали всех с праздником. Индира заплакала там. Будьте здоровы.